Kitob o'qigandan keyin hammasi ham esda qolishi shart emas. O'qishning o'zi shart. Ba'zi insonlar aytadiki, ustoz kitob o'qidim, kitobni o'qigandan keyin bor yo'q 10% esimda qoldi, xolos deydi. 20% esimda qoldi, xolos deydi. Hatto ba'zilar ustoz kitobni tugatdim, lekin nima esimda qolgani ham esimda qolmadi deydi. Hali bir gap bor-ku. Sizdan oldingizga kelishdan oldin men sizga bir narsa aytmoqchi edim. Men bilardim, Alloh bilardi. Esimdan chiqib qoldi, hozir faqat Alloh biladi. Deganga o'xshagan. Yaxshi biling, kitob sizni o'zgartiradi. Kitob sizni hayotingizni o'zgartiradi. Xuddiki bir piyolada choyga shakar qo'shdingiz, aralashtirdingiz. Shakar uni ichida turibdimi? Yo'q, erib yo'q bo'lib ketdi. Lekin choyning ta'miga lazzat berdi. Xuddi shundoq kitob o'qisangiz sizni hayotingizning ta'miga lazzat beradi, hayotingizga lazzat kiradi. Men aytamanki, kitobni o'qiganingizdan keyin hech narsa esingizda qolmasa ham o'qidingizmi? Men shu kitobni o'qidim degan narsa esingizda qoldimi? Bilingki, o'zingiz bilmasangiz ham hayotingizga lazzat qo'shgan bo'lasiz. Yetuklik sari qadam tashlagan